Parijdagi shokolad saloni deya nomlangan jahondagi eng katta tadbirlardan biri bo'lib o'tmoqda. Bu yerda kakao bilan shokoladning yaratilish tarixi haqida barcha ma'lumotlarni olish mumkin. Tadbir shokoladdan tayyorlangan kiyim ko'rgazmasi bilan ochildi. Bu jarayonda dizaynerlar bilan qandolatchilar hamkorlikda ishlagan. Har bir ko'ylakning o'ziga xosligi bor. Alors la robe, elle est toute en chocolat là. Бұл көйнек турушы менен шоколадтан жасалған. Чындығында чоң татты. Аны көпкө сақтау үшін муздақ температура болыш керек. Бұл жер ысық болғандықтан ери баштады. Бұл антика нәрсе барчаны хайратқа салды. Оның һәр бір кепалагі шоколадтан тайырланған. Shirinliklarni turli ko'rinishlarda namoyish etish oson ish emas. Bu 6 metrlik ayiqni ham bemalol yeyish mumkin, chunki u faqat shokoladdan tayyorlangan. U fransiyalik mashhur haykaltarosh Richard Orlinski tomonidan yaratilgan. Shokolad saloni har yili yuzlab yengil sanoat mutaxassislarini o'ziga tortadi. Bu tadbir 21 marta nishonlanmoqda. Unga 40 o'lkadan ishtirokchilar kelgan.